Assalomu alaykum. Hilol News YouTube kanalining obunachilari. Bugun mana xudo xolasa Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tuman Vasqit iliga Mirzatop qishlog'iga keldik. Bugun ko'pkari bo'lyapti ekan. Mana bugun sizlarga mashhur otlarimizdan tushiramiz videoga. Bu otlarimiz Samarqand viloyatining Pastdarg'om tumanida Shuhrat Mebelchining otlari bo'ladi. Yoshi 7 yoshda. Baylovdan chiqqan, hozir ko'pkarlarda chop beribdi. Omadini bersin. Otimizdi. Bu otimizda laqabi Kinez laqabli otimiz bu. Şu assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Ishlaringiz yaxshimi? Bu akamizni otlari qancha vaqtdan beri chopyapti? 2-yil. 2-yil chopyapti. Şu to'ylargacha soldimi? Kecha bir soldik-ku. Qanchaga tashadi? Bir sarkaga tashladik-ku. Bir sarkaga tashadi-a? Kinez laqabli otimiz mana omadini bersin. Otbozlarimizda ham omadini bersin. Mana shunday yaxshi otlarni tayyorlab chiqarib qo'yibdi. Mana bu yerda ikkinchi oti bor. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Sizlarga mashhur otlardan video tayyorlab boryapmiz. Qo'ldan kelgancha like bosasiz, qo'ldan kelgancha amallab gruppalarga tarqatasizlar. Mana bu ikkinchi otlari Diesel laqabli otimiz. Buni yoshi 9 yoshda. Bu ham shu Shuhrat Mebelchining otlari. Omadini bersin. Mana to'ylarda nima chiqaryaptimi? Bu yil to'ylarda chiqardimi endi boshlanishda? Qanchaga tashadi boshlanish to'yda? 500 mingga tashadi mana. Yaxshi, chiroyli otlarimiz. Bu ham shu mashhur Pastdarg'omdagi mashhur otlardan Shuhrat Mebelchining aka do'stlar. Qo'ldan kelgancha mana sizlarga ko'rsatyapmiz. Bu kishimiz sayzlari bo'ladi. O'tgan yil to'ylarda qancha marra qildi bu? O'tgan yil yaxshi marralar qilib berdi sizlarga. Omadini bersin mana. Do'stlar mana qo'ldan kelgancha videolar tarqatib boryapmiz. Mashhur otlarimizdan mana ko'pkari boshlanishdan oldin shu otlarni chiqarib beryapman. Mehnat qadrlaysa, like bosasiz, chiroyli qilib qo'ldan kelgancha omadini bersin otbozlarimizda ham, otlarimizda ham. Bu yilgi sezonlarda toy tuyalarga ayira bersin do'stlar. Hilolning o'zi YouTube kanalidan uzoqlashmaysizlar. Qo'ldan kelgancha videolarni kuzatib borasizlar, like bosasizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Yanagi videolarda ko'rishib qolamiz. Omon bo'lasizlar.